Demak, ko'rib turgan elementinglar hozir hammaga ma'lum va mashhur bo'lgan elementlardan bittasi bu ammonium nitrat, ya'ni selitra o'g'it hisoblanadi. Xudo xohlasa, bugun 30-sentyabr, kuz oyini birinchi oyligi tugadi va ikkinchi oyga qarab qadam bosyapmiz. Demak, e'tibor berishinglar bo'lgan asosiy jihatni aytaman. Aynan nimaga hozir man selitra o'g'itini solayotganimni, ya'ni ammonium nitrat solayotganimni qisqa tushuntirish qilib beraman. Hozir daraxtlar qishki uyquga ketadigan paytga keldik. Endi bizlarni qilishimiz kerak bo'lgan asosiy ish daraxtni uyquga to'liq, dehqon tilida tushuntiradigan bo'lsa, to'liq qornini to'yg'izib uyquga olib kirib ketishimiz kerak. Ko'pchilik bog'bonlar, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda ko'p savollar tushyaptiki, ya'ni savollardan bittasi nima? Kuz keldi, kuzda qanaqa o'g'it berganim yaxshi degan savollar bor. Demak, shu savollarga hozir javob berib ketaman. Ya'ni e'tibor beramiz. Kuz paytida faqat biza berishimiz kerak bo'lgan asosiy element bu azotli elementlarni berishimiz to'g'ri variant hisoblanadi. Chunki azotni bilasizlar, daraxtga quvvat berib, yaxshi kuch qilib, ya'ni kuch qilib berganligi sababli biz aynan hozir bersak, bargdagi, kurtakdagi, hamma kurtakdagi ozuqalar ildiziga qarab harakatlanadi. Ildiziga qarab harakatlanayotgan paytda ammonium nitratni bilasizlar, selitrani shunaqa xususiyati borki, to'g'ridan to'g'ri daraxtga o'tib ketadi. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri daraxt bu narsani o'ziga oladi va ya'ni chaynalgan ovqatga o'xshagan narsa deb qabul qilamiz. Karbamid, sulfat ammoniy va shunga o'xshagan boshqa azotli o'g'itlar tuproqqa solgandan keyin bu erib to nitratga aylangunicha vaqt yetadi. Biz to'g'ridan to'g'ri ammonium nitratni berishimizdan asosiy maqsad to'g'ridan to'g'ri shu daraxt o'ziga o'tib ketishi. Endi ko'pchilik hozir kuz paytida amofos beradi, ya'ni fosforli o'g'itlarni berishadi. Bu paytda biz odatda bog'larda fosforli o'g'itlarni tavsiya qilmaymiz. Fosforli o'g'itlar faqatgina beradigan payti bu erta bahorda gullashdan 40 kun, 50 kun oldin, uzog'i 60 kun oldin biza shu o'g'itlarni berishimiz to'g'ri variant hisoblanadi. Keyin ko'pchilik kaliy o'g'itlarni ham kuzda berishimiz kerak deydi. Kaliyli o'g'itni eng yaxshi berish payti bo'lgan davri bu hujayralar bo'linib suvga to'ladigan davrda hisoblanadi. Ya'ni bu mevadan keyin berish kerak hisoblanadi. Birinchi o'rinda har qaysi elementni berishdan oldin tavsiya qiladigan yagona narsam bu turpoqqa analiz qilish. Turpoqda qaysi element yetarli, qaysi element yetarli emasligini sizlar bilsanglargina keyingi etapga o'tishinglar mumkin. Ko'rkorona berish bu to'g'ridan to'g'ri bog'bonni cho'ntagiga zarar bo'lishi mumkin. Ya'ni agar turpoq tahlilidan keyingi qilinadigan qadamlar har doim bizga moliyaviy tomonlama эконом qilishga, ya'ni iqtisod qilishga yordam beradi. Shuning uchun shu ko'rib qolgan videolarni, ko'ringan videolarni imkon qadar do'stinglarga yorib qo'yinglar. Rahmat. Demak, ya'ni e'tibor berishlik kerak bo'lgan asosiy jihat shuki, yerni holati, ya'ni xuddi shu holatda yer namlik bo'lishi kerak. Ya'ni mana hozir qisqacha ko'rsatish qilib berib ketaman. Mana yer shu holatda bo'ladigan bo'lsa, siz azotli o'g'itlarni bemalol berishingiz to'g'ridan to'g'ri foyda bo'ladi. Chunki azotni bilasizlar, tez havoga ko'tarilib, ya'ni oddiyroq tushuntirsam, испарение bo'lib ketadi. O'shaning uchun mana shu holatda beriladi va nam holatda yer 90% nam holatda. Buni ustidan biz yengil suvi sug'orib yuboradigan bo'lsak, to'liq ildizga o'tib ketadi. E'tibor beringlar, azot berishdan oldin bir xilla oldin azotni beradi, o'g'itni beradida, keyin orqasidan suv ochadi. Bu noto'g'ri hisoblanadi. E'tibor beringlar, xuddi shu holatda bo'lishi kerak. Yer 80-90% nam bo'ladi, azotni berasiz, orqasidan yengil suv ochib o'chirib qo'yasiz. Bu faqat tavsiya agatlab sug'oriladigan bog'larda. Tomchilatib sug'oriladigan bog'larda esa umuman boshqacha, ularda maxsus o'zlarini o'g'it beradigan bochkalari bo'ladi. O'sha bochkalar orqali gektar maydonlarga o'sha o'g'itlarni tashlab beramiz. Bu azotli o'g'itlarni 1 gektar maydonga hozirgi kecha kunduzda kuz fasli uchun 25 kilogrammdan azotli o'g'it tavsiya qilinadi. Hamma bog'larga, mevali bo'lsin, xoh mevali, mevasiz bo'lsin. Maqsad hali aytganimdek, daraxtlarni qishki uyquga qorni to'q holatda olib kirish.